Yoshlarimizning porloq kelajagi uchun har sohada keng imkoniyatlar yaratilgan. Ularni ijtimoiy jihatdan shakllantirish, intellektual va ijodiy yo'nalishdagi salohiyatini kamol toptirish bugun har qachongidanda dolzarbdir. O'zbekiston yoshlar mamlakati. Bu yurtda ulg'ayayotgan yigit-qizlarning orzulari va oldiga qo'ygan maqsadlari bisyor. Yoshlar siyosati bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlarni tahlil eta turib, davlat va yoshlarning uzviy bog'liqligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda turli sohalarda samarali faoliyat ko'rsatayotgan, yuqori natijalarga erishgan o'z tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan Toshkent tumanining faol yoshlari bilan tanishamiz. Dastlab tumanning yoshlar ishlari agentligining yoshlar daftariga oid statistik ma'lumotlariga e'tibor qaratsak, yil boshidan yoshlar daftariga 1237 nafar yoshlar kiritilgan bo'lib, bugungi kunga kelib 1084 nafar, ya'ni 79.7% yoshlar daftaridan chiqarilgan. Yo'nalishlar kesimida tahlil qilsak, doimiy ish o'rniga ega bo'lgan yoshlar 87 nafar, imtiyozli kredit ajratish orqali 23 nafar, yer maydonlari ajratish orqali esa 48 nafarni tashkil etmoqda. Xadija Abrorova Toshkent tumani Istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiladi. U ilgari yoshlar ishlari agentligining yoshlar daftarida turardi. 33 million so'm imtiyozli kredit olib, xususiy bolalar bog'chasini ochgan. Bog'cha 3 tilga ixtisoslashtirilgan bo'lib, o'zbek, rus hamda ingliz tillariga mo'ljallangan. Bolajonlar uchun zarur bo'lgan barcha qulay sharoitlar mavjud. Navbatdagi qahramonimiz Doniyor Vahobov, dasturlash axborot texnologiyalari yo'nalishida bir qancha tajribaga ega. Bugungi kunda freelancerlik faoliyati bilan mustaqil shug'ullanib kelmoqda. Bo'sh vaqtlarida o'z hududidagi maktablarda IT yo'nalishiga qiziqishi bo'lgan bolajonlar uchun treninglar o'tkazib keladi. Bo'sh vaqtlarimda hududimizda joylashgan umumta'lim maktabida yoshlarga, IT sohasiga qiziqqan yoshlarga IT sohasi bo'yicha seminarlar, darslar o'tib kelmoqdaman. Hozirgi kunda O'zbekiston Milliy Universitetida yana dasturlash sohasi bo'yicha tahsil olib kelmoqdaman. Shu kunga qadar faoliyatim davomida bir nechta Telegram botlar va veb sahifalar yaratishga muvaffaq bo'ldim. Bugungi kunda bo'lsa O'zbekistonda ochilayotgan BayWeb Technology xususiy universitetini veb sahifasini tayyorlashda ishtirok etib kelmoqdaman. Kelajakdagi maqsadlarim IT sohasi va tibbiyotni birlashtirgan holda raqamli tibbiyotni rivojlantirish. Besh tashabbus yoshlarni madaniyat, san'at va sportga keng jalb etish, ularga zamonaviy axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish ko'nikmasini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Sport yoshlarning jismoniy chiniqtirish, ularning ushbu sohadagi qobiliyatini namoyon qilishlari uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Joriy yilda 5 muhim tashabbus Olimpiadasining 2-chi mavsumida o'tkazilgan sportning stol tennisi yo'nalishida Abdulloh Yo'ldoshev faxrli 2-chi o'rinni egalladi. 5 tashabbus Olimpiadasini 2-chi mavsumida tuman, keyin Toshkent viloyati faxrli 1-chi o'rinni egallab, respublika bosqichiga yo'llanma oldim. Respublika bosqichida faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Shu munosabati bilan yashash hududimizga workout, ya'ni sport maydoni davlat tomonidan qurib beriladigan bo'ldi. Bu maydonda yoshlar bilan stol tennisini targ'ib qilib, bo'sh vaqtimizni stol tennisi bilan shug'ullanib turamiz. Kelasi yilda faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritishni niyat qo'ydik. Yurtdoshimiz tomonlardan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus Olimpiadasining 1-chi, 2-chi mavsumida 2 nafardan yoshimiz g'oliblikni qo'lga kiritib, respublika bosqichida ham faxrli 2-chi o'rinni qo'lga olib kelishdi. 5 tashabbus Olimpiadasida ko'plab tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. 5 ta yo'nalish bo'yicha hamma sohada ko'plab ishlar amalga oshirildi. Bu yilning o'zida san'at madaniyat sohasi bo'ladi. Ko'plab san'at va madaniyat tadbirlari o'tkazildi, madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazildi, sport tadbirlari o'tkazildi. IT sohasi bo'yicha kelajak kasblari loyihasi doirasida ham ko'plab yoshlarimizga o'sha yoshlar daftaridan yordam bergan holatda kelajak kasblari o'quv kurslarida ham o'qishiga birmuncha yordam berilib kelyapti. Bundan tashqari ayollarni xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalasida ham o'sha ayollarimizni tikuv mashinalari yoshlar daftaridan olib berilib, bugungi kunda tadbirkorliklarni yo'lga qo'yganlari va o'sha tikuv mashinasi olgandan so'ng
6 nafar, 10 nafar, hatto ki 15 nafar ayollarni ham ish bilan ta'minlagan yoshlarimiz mavjud bugungi kunda tumanimizda. Ayni damda nafaqat 5 ta shabus olimpiadasini misol keltira olaman, balkim yoshlar daftardan ham 1000 dan ortiq yoshlarimiz bu yil foydalana olishdi. Bundan misol qilib aytishim mumkin, oliy ta'lim muassasasiga to'lov kontraktini 50%ini to'lab berishimiz yoki bir oylik safarbarlik chaqiruv rezervi, bir oylik haydovchilik o'quv kurslariga o'tkazilgan pullar deyarli hammasidan yoshlarimiz foydalanishdi va 1000 dan ortiq yoshlarimiz bugungi kunda o'zlarini kasblari bo'yicha, qiziqishlari bo'yicha asbob-uskunalarga ega bo'lib o'zlarini xonadonlarida, o'zlarini oilaviy daromadlariga foyda keltirishmoqda. Yosh avlod kelajagi hamisha davlat siyosatining markazida bo'lgan. Har bir yo'nalishda yoshlarning bandligini ta'minlash, har tomonlama kamol topishlari, bilim olishlari uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Bu esa kelgusida yoshlarning vatan ravnaqiga hissa qo'shuvchi avlod bo'lib yetishishlarida ahamiyatlidir.